Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн число 6 апрель 2025 жыл, Ноокат мал базарында. Туугандар, буюрса, силерге жалаң ургачы торпоктор тартып чыгарабыз. Бирден лайкты басыңыздар, комментарийге жакшы ой пикир калтырып, буюрса, 40 000 подписчик болоюн деп калдык. Буюрса, бүгүн эле болойлу. Албетте, сиздердин жардамыңыздар менен, туугандар, сөзсүз лайктан басыңыздар. Сиздерге жалаң ургачы торпоктор тартып чыгарабыз. Погода ушундай, күн бүркөө. Мына өрүк өтө сонун болуп гүлдөп калыптыр. Сооданын өтө кызыган жерлер, туугандар. Бисмилла деп биз ишибизди баштадык. Сатылдыбы? Бул канча экен бул? 45 деп атабыз. 45 000. Канча сурады? 38,5. 38,5 сураптыр. 45 000 дейт өзү. Бул канча экен? 30? 34 000. Канча сурады? 30? 30 000 сураптыр. Канча экен бул? Булар 30 000 кем бар. 30 000 кем бар. Канча сурады? 22 000 кылыш. 22 000. Жакшы. Канча экен, шеп? 25. Бул ургаачы эркекпи? Ургачы 25 000 дейт. Канча сурады? 22. 22 000. Жакшы, балаңызды берсин. Бул канча экен, ака? 50. Бул ургачы эркекпи? Эркек. Бул канча экен, ака? 25. Ургачыбы? Ургач экен, 25 000. Бул канча экен бунун? 40 000. Бул ургачы эркекпи? Эркек экен. Жакшы, соодаңыздарды берсин. 25 000 yarım. 17,5 сурады, бербей. 17,5 сурады, бербептир. 17,5. Ургачыбы? 18 беремин. Ha. 18 беремин. Yo, siz aytdingiz. 8. Сурганды айттым да, мен эмне кылайын? Erkekmi? Эркек. Ургачы. Ургачы, ургачы. Ургачы. Көр, жакшы көр. Барды пробка. Эркек го бу. 60ка берем. 25 үстүнө берем, пасты берем. Торпок короз. Ана тиреген торпок ургачын 20 000 бербейт ал. Канча экен булдары? 45, булчу? 40. Канчадан сурады? 39. Мынанчы? Сурайлы. Канчадан экен пулдары? 38ден кем бар. 38 миңден кем бар. Канчадан сурады? Багылдыбы? Багыла элек. Багылды элек дейт, а? Жакшы, соодаңа берсин. Кайсы сатылды, ака? Мына менен наркы экөөбү? Сарык бирок. Канча болду? 61,5. 61,5. Мына менен наркы сары. 61,5 000. Канондар өтүп кете берсин. Канчадан экен, ака, булар? Ака? Канчадан булдары? 35 кем бар. 35 000 кем бар. Булчу? Болор баасы 29 миң деп атам. Эркек болор баасы 29 дейт. А, ургач экен. Канча бердиңиз? 30 000. Канча пул, ака? 52 кем bu. 50 аз кем бар дейт. Канча сурады? Qanchadan ekan aka bular? 40 mingdan. 40 mingdan. Qanchadan so'radi? Yarqi so'radi, 33. 33 dedi. Жалаң ургач ұрпақтар тартып чыгарабыз. Жайлоого айдай тургандарды буюрса. Mayli, o'zi qarab bering unda. Qancha bag'ittasizlar? Yo, 44 ga oling dedim, berayin dedim. 43,5 berib o'tir. 43,5 berib turadi ekan. Ha, shuni olaversangiz sizga berayin bo'lib turaman. 43,5 berib turadi ekan. Assalom. Yaxshimi? Qanchadan o'tasiz? Juna 120 ming. Qancha so'radi? Qancha so'radi? 105. 105 ming. 105 ming. Mayli aka, tinch bo'ling. Ne bo'ldi? Bitdi o'shanda? 43,5 ga berdim o'g'lim. 43,5 ga. Qaysi kanal? Baykachi degan. Baykachi. Pul qancha ekan? 40 kam bor aka. 40 kam bor. Qancha so'radi bozor? 37,5 so'radi. 37,5. Pul qancha ekan? 43 kam bor. 43 kam bor. Pul qancha so'radi? 39 so'radi. 39. Yaxshi. Qancha qanchadan ekan pullari? 53,5 ga bermay qo'ydim. Non, ha, 53,5 ga. Buni-chi? 40 ga bermay qo'ydim. 40 ga beriladi deydi. Tozangizlarni bersin. Shef qanchadan ekan pullari? 45 mingdan kam bor deydi. Qanchadan so'radi? 37 mingdan. 55. Qancha so'radi? 49 so'radi. Yaxshi, tozangizlarni bersin. Pul qancha ekan bu? 45. Qancha so'radi? So'raylik, ha? Qancha puli do'stim? Boya qoldi. Yaxshimi, tinchlikmi? Baykachi degan. Aka, qanchadan ekan bular? 40. Bordig'i? 45. 45. Qanchadan so'radi aka shularda? 41dan. 41 mingdan. Savdongizni bersin aka. Qanchadan ekan bular? 35. 35 mingdan. Buyursa qo'ylarni keyin boshqa tortib chiqaramiz. Qaysi sotildi aka? Bunday ko'pi? 79. 79 ga shular ko'rsatilibdir. 39 ming 39 yarimdan. Qanchadan ekan pullari? 38 37 ha? Yaxshi, savdo qilib. Baykachi degan kanal ukam. Che, pul qancha ekan? 45 dedi. 45. Qancha so'radi? Qancha? 40. 40 so'rabdir. Jalang urg'achi turpoqdir. Do'stim, qanchadan ekan bular? 55 kam bor. 55 mingdan ekan bular. Qancha so'rayapti bozor? Bo'ldi, bo'ldi. Pul qancha ekan aka? 50 ming. Qancha so'radi? 45. 45 ming so'radi. Qancha bog'ladingiz aka? 42 ming. Qancha bo'ldi shul? 144 ming. Qaysilar? Mına uchovi. 144 ming dedingizmi? 144 ming. O'shanda 47 ming narx bera qo'l qilavi? 48. 48 ming, ha? Qancha bo'ldi shu sari? 30? 43. 43? 43 ming. Yo'g'onini ber, yo'g'on. Pul qancha ekan aka? Pul qancha ekan? 60 kam. 60. Qancha suradi? 51. Qancha katta aka shu? 284. 87? 84. 84. Мына менен наркы 84 миң болду. Экөө. Ава канча экен булу? 60. Канчадан экен ака? 43dan qilishdi. 43 mingdan baho qilibdir. Ya, kam bo'lib qolibdir, nega? 43 mingdan baho qilibdir. 200 so'm qadrlangan emasga. Qancha ekan aka bu? 55. Qancha suradi? 45. Yo'q, ketaveraymi? Qancha ekan aka? 60. Qancha suradi? 55. Savdongizlar bersin aka. Qanchadan ekan aka? 850 mingdan aka. 850 mingdan deydi. Qanchadan suradi? 44 mingdan surabdir. Jashi bir jash bo'ldi bular ha? Bo'ldi aka, yaxshi. Pul qancha ekan aka? 50 kam bor. 50 kam bor. Qancha suradi? 44 so'rayapti. 44. Yaxshi, savdongizlarni bersin ha. Hajjay. O'tib ketaylik nar yoqqa. Qanchadan ekan? 50 mingdan. Qanchadan suradi? Qancha har xili? 44, 45. Shef qanchadan pullari? 55 mingdan. Qanchadan bog'ildi aka? Bo'l, savdongizni bersin aka. Shef qancha ekan pullari? 55. Qanchadan suradi? 50 mingdan suradi. Yo'q, 100 mingga. Места жоққа басқан ба? Қанша екен ака пулы? Пул қанша? Пулы 55 lira. 55. Қанша сұрады? Байкежі деген. Қанша сұрады ака шуны? 49. Жақсы, саудаңыздарды берсін акалар. Qancha ekan puli? 60? 65 kem bor dedi. Qancha suradi? Suraylik dedi. Kim o'tadi? Qancha bo'ldi? 53 ming. 53 ming. 53 ming. Şey, pul qancha ekan buni? Buni 60 kam bor. Qancha suradi? 52 suradi. 52 ming. Yaxshi, savdongizlar bersin. Qanchadan ekan aka bular? 60. 60 mingdan. Qanchadan suradi? 50. 50 mingdan so'rabdir. Mana sotildi. Qancha bo'ldi aka? 53 ming. 53 ming. Yaxshi. Qanchadan ekan? 70 dan. Qanchadan bog'ildi so'radimi? 115. 115 ga so'rab turib ko'ring. Şey, qanchadan ekan pullari? Shular 120 ming bo'ldi ko'pi. Ha, ko'pi 120 ming, 60 mingdan ha? 60 mingdan. Qanchadan ekan bular? 75 mingdan bor, 85 mingdan bor. 75, 85. Bular qisirda. Qanchadan suradi? Junovi. Qancha ekan bu? 65. 65. Qancha suradi? Yemiz deydi. Nolukun. 125 deysingmi? 125ке багып туруп. Yo'q, so'raring da berarmiki. Байкечи деген. Meni so'raring. Байкечи деп. Канча багылдыңыздар? Канча багылдыңыз? 60 миң. Мына өзүнүн элеби? 60 миң. Туугандар, биз мына ушинтип видеобузду жыйынтыктайбыз. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан.